Aziz obunachilarimiz, bugun Marka supermarketdan 5-qavat 113 kvadratli liftli дом dan remontga tayyor uyimizni savdoga qo'ydik. Uyimizni hozir qisqacha обзор bilan tanishtirib o'tamiz. Azizlarim, uyimiz narxi bilan videoni oxirida tanishtirib o'tamiz. Biliyor musun, ben Taşkentliyim. Sokakta bugün ben şaşlık yiyim. Arabada kız çok gerçek diyem. Bana bakma, just write to my DM DM. Talk to me nicely nicely. Ben tatlıyım, ruhsara iyiyim. I am a priceless princess. Gel bakayım. Evimde BMW, tamam. Gaza bastım, ben durmam, ben de devam. Peşimde polis her zaman. Şaka yaptım lan, ben çok halal. Halal halal halal, paranı halal yolla kazan. Halal halal halal, paranı halal yolla. Bas gaza, bas bas gaza, bas bas. Ateşi yaktım, gaza bas bas. Bas gaza, bas bas gaza, bas bas. Ben hit yaptım, gaza bas bas. Bas gaza, bas bas gaza, bas bas. Ateşi yaktım, gaza bas bas. Uyimiz bilan tanishib chiqdinglar. Именно Markani дом dan bu narxga, aniq bilaman, uy topolmaysizlar. Uyimizni narxi срочный, bugun ertaga dollar deb narxladik. Notarius xizmatlarini ham ichida qilib beramiz. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun telefon raqamlarimga murojaat qilishinglar mumkin.